Мирзиёев, Алишер Усмонов, Бенджамин Франклин, Ли Куан Ю. O'zbekistonliklar bugun kimdan ruhlanadi? BBC O'zbek xizmati yaqinda o'z o'quvchilariga xuddi shunday savol bilan murojaat qilgan. Ularni bugun aynan kimlar ruhlantirishi bilan qiziqqandi. Javoblar turfa, qoldirilgan fikrlar orasida chin ko'ngildan Alloh degan qalb ruhlanadi, taskin topadi degan fikrlar ustunlik qilgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallam deb yozib qoldirilgan kommentlarning ham ko'p ekani ko'rilgan. Followerlarimizga bu kabi savol bilan chiqishimizga yaqinda Rossiyada o'tkazilgan ommaviy so'rov sabab bo'lgan. Livada markazining so'rovi aksariyat rossiyaliklarni bugun prezident Vladimir Putin va muxolifat siyosatchisi Aleksey Navalniylar eng ko'p ruhlantirishini ko'rsatgan. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevdan keyin Rossiyadagi asli o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonovning nomi eng ko'p tilga olingan. Alisher Usmonov so'nggi yillarda O'zbekistonga eng ko'p yordam berib kelayotgan chetdagi o'zbek milliarderi bo'ladi. U Rossiyadagi eng boy 10 ta milliarderdan bittasi sanaladi. Xuddi shu o'rinda followerlarimiz orasida o'zini aynan chetdan pul olib kiradiganlar ruhlantirishni aytganlar ham bo'lgan. Boshqasi o'zbek xalqining ruhlanishga vaqti yo'q. U ketmon chopish kerak, paxta ekish kerak. Ayollari erkaklar yoniga qo'shilib, mardikorchilik qilish kerak. Tiyin-tiyin maosh olish kerak va topgan pullarni 3 kunda to'yga sarflab, keyin qarz to'lash kerak derkan kommentini "Xo'sh, nimadan, kimlardan ruhlansin xalqim?" degan savol bilan yakunlagan. Keyin yana "Vatanim ruhlantiradi, sodda, aqlli, hamma narsaga chidaydigan xalqim, O'zbekiston ruhlantiradi" deganlar ham bo'lgan. Followerlarimiz orasida o'zini insoniyatning eng buyuk namoyandalari ro'yxatiga kiritilgan Benjamin Franklin yoki Singapur millati otasi, Singapur mo'jizasi ixtirochisi Li Kuan Yu ruhlantirishni aytganlarning ham borliklari ko'rilgan. Kimdir farg'onalik taniqli blogger va pechkachi Dima Qayumdan tom tutgan bo'lsa, yana kimdir o'zidan ruhlanishni bildirgan. Orada Amerikaga green card yutib olganlarni eshitsam yoki lotereyaga mashina yutib olsam, hamma narsa ruhlantiradi deganlar ham bo'lgan. Bir emas, 3 ta qahqaha urib turgan emoji ilova qilingan yana bir komment esa futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi deyilgan. Sizningcha, bugun eng ko'p kim ruhlantiradi?